Assalomu alaykum. Bugun sizlarga yoshlar daftari haqida tushunarli va qisqacha ma'lumot beramiz. Yoshlar daftari bu yordamga muhtoj, ijtimoiy himoyaga ehtiyoji bor, sog'liq, uy-joy, ish yoki moddiy ko'makka muhtoj yoshlarni ro'yxatga olish va ularga yordam ko'rsatish tizimidir. U O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tashabbusi bilan yo'lga qo'yilgan. Yoshlar daftariga quyidagi toifadagi yoshlar kiritilishi mumkin. Ishsiz va ishsizlayotganlar, nogironligi bo'lgan yoshlar, uy-joyga ehtiyoji borlar va boshqalar. Yoshlar daftari orqali quyidagi imkoniyatlar taqdim etiladi: o'qish va kasb-hunar kurslariga yuborish, ishga joylashtirishga ko'mak, sog'liqni saqlash va davolanish. Yoshlar daftariga kirish uchun mahalla yoshlar yetakchisiga, tuman yoshlar ishlari agentligiga yoki elektron platforma orqali murojaat qilishingiz mumkin. Yoshlar daftari bu yordam kutish emas, imkoniyat yaratish tizimi. Agar siz yoki yaqinlaringizga ko'mak kerak bo'lsa, ushbu dasturdan faol foydalaning. Sizning kelajagingiz o'z qo'lingizda.